Assalomu alaykum. Kanalimiz a'zolari, birodarlar. Nishon tumaniga 22 kvadrat sokilga qora granit ko'rinishida zakaz qilgandik. Hozir mana lakladik, laks etdik. Laklar qurgandan keyin yana davom ettiramiz laklik bilan buyurtmachimizga dastavka qilib yuboramiz. Tezroq taxlab bering deganlarga ochiq havoya qo'ydik. Tezroq qorsa 50% qurib qoldi bu. Endi yana bir ko'zdan chiqib, kechirib akamizga dastavka qilib yuboramiz. Kimga gifkami mahsulotlar qiziq bo'lsa, aloqaga chiqishlaringiz mumkin.